assalomu alaykum azizlar as sizlar bilan ustoz abdulloh buboyev bugun um, kecha mana bu idc matematikadan uchta işte mavzu yechimini youtubega joyladik buni ko'pchiligingiz ko'rdingiz matematikaga qiziqayotgan abituriyentlarga dtmga tayyorlanayotgan o'quvchilarga va attestatsiyaga tayyorlanayotgan o'qituvchilarga va miliy sertifikatga tayyorlanayotgan o'quvchilarga va ustozlarga ham birday ma'ludir bo'layotgan idc to'plamini yechim qilib bormoqdamiz inshaalloh biz oxirigacha niyat qilganmiz biz agar YouTube, kanal youtube kanalimiz kimgadir kerak bo'lsa youtube kanalimiz topish oson youtube youtubega kirasiz bosasiz bosib bomba misol deb yozsangiz chiqib keladi kanalimiz bomba o bilan bomba misol desangiz o'zi -e, abituriyent biru to'qqiz -ok, ustoz abdulohboykeladi kirib bemalol ids yechimlarini va boshqa olimpiada misollarini yechimi boshqa misollarni yechimlari ham joylangan qiziqarli misol yechimlari ko'rishingiz mumkin va bizda telegramda ham kanalimiz bor va u hamkorimiz husniddin degan ustozni kanallari e, albatta biz bir birimiz bilan man youtubeda video yechim qilyapman u kishi telegramda qog'oz yechim qo'lda yechim qilib tashlayaptilar rasmga olib yechim qilib ular ham yechimlari ikkalamizniki ikki xil ajoyib bemalol o'rgansangiz bo'ladi telegram kanalimiz mana bu yerda ko'rsatib o'tyapman idsi yechim yozsangiz telegram kanalimiz ham kan. kelib chiqadi bu kitobni qaydan olish haqida oldingi darslarimizda aytdim uzm marketdan olsangiz ham bo'ladi hozir uzum marketga ham market yana chiqdi oltmish besh mingmudi shunaqa naqdga bir kunda yetib keladi mualliflar o'zi bilan bog'lanish uchun ids market bor yo telefon nomerlarini ham ko'rsatib o'tdim qaysidir to'rttami beshta dars oldin bemalol ko'rib videolarimizni boshidan ko'rsangiz ko'p yangiliklar o'rgandik inshaalloh ana shularni ko'rib o'rganib olishingizni tavsiya qilamiz oldingi mavzularimizda ham chiroyli misollar bor edi buni bemalol ko'rib bilib olishingiz mumkin ho'p ya'ni bizda uchinchi test oddiy kasrlar uchinchi test ya'ni oxirgi eng нормальный misollar yig'ilgan yaxshi qiyin misollar yig'ilgan testi desak ham mubolag'a bo'lmaydi ho'p birinchi misol biz boshladik agar ikm noldan kichkina bo'lsa deyapti noldan kichkina degani uchun manfiy son o'ylaymiz sonlarni o'ihda taqqoslashimiz kerak ekan ikm manfiy son bo'lsa o'n besh no, taqsim o'n yetti iks o'n yetti taqsim o'n to'qqiz ik o'n to'qqiz taqsim yigirma bir iks taqqoslagan ekan endi oddiy qilsak ham bo'ladi mana birinchi usul taqqoslashni birinchi usul x manfiy son bo'lsin x manfiy son bo'lsa mana bu a ham manfiy son b ham manfiy son smiz ham manfiy son demak manfiy son manfiy sonlarni taqqoslashni hamma biladi sonni o'qida manfiy sonlarni taqqoslash masalan mana o'rtada noli bor deylik mana bu yerda minus bir mana bu yerda minus ikki bo'lsin manfiy sonlarni taqqoslayotganimizda bir bilan ikkini taqqosasa ikki katta lekin oldin manfiy bo'lganligi uchun nolga yaqini katta bo'lardi ya'ni manfiy sonlarni qo'polrog'i kichkinasi katta bo'ladi deb ko'pchilik yodlab olgan shunday desangiz ham bo'ladi demak bizda a ham b ham c ham manfiy son bo'lsa hozir minusini o'ylamaymiz shunchaki mana o'n besh taqsim o'n yetti o'n yetti taqsim o'n to'qqiz o'n to'qqiz taqsim yigirma bir shundoq manfiyni o'ylamaymizda shunday musbat holatda taqqoslaymiz qaysi biri kichkina -e bo'lsa o'shani katta olamiz manfiy sonlarda kichkinasi katta edi mana masalan xohlagan usulda taqqoslang proporsiya usulidami o'tgan mavzularimizda tushuntirdik yo mahrajni yo suratini bir xil qilish kerak kasrlarni taqqoslash uchun eng yaxshi usul bunga o'n to'qqiz bunga o'n yetti bersak bunisi katta ekan keyin bunga o'n to'qqiz bunga yigirma bir o'tgan darslarimizda kasrlarni taqqoslashni o'tdik buni hamma ham biladi mana o'n beshga man o'n to'qqiz berganmiz o'n, on, -on yettiga bu o'n yetti berganmizdi mahraji bir xil bo'ldi demak surati kattasi katta o'n yettini kvadrati o'n to'qqiz karra o'n beshdan katta bo'ladi ho'p uh, endi o'n yetti taqsim o'n to'qqiz bilan o'n to'qqiz taqsim yigirma bir taqqoslaymiz mana bunga o'n to'qqiz beraman bunga yigirma bir beraman taqqoslash uchun ana shunda o'n to'qqizni kvadrati mana buni kvadratda katta bo'ladi ya'ni hozir agar musbat holatda taqqoslasak plyusda holatda taqqoslasak mu ya'ni a dan katta b katta s bo'lara shunaqa bo'ladi lekin sonim hammasi manfiy hammasi manfiy minusga ko'paytirib yuborsak teskariga qarab qoladi sonlar manfiy bo'lsa kichkinasi katta bo'ladi mana bu tarafga qarab qoladi buni hamma tushunib turibdi musbat holatda taqqoslab olamiz va masalan aytganim bir kattami uch kattami desa uch katta deymiz musbat holatda taqqoslab olsak endi minus bir kattami masalan minus uch kattami desa minusini o'ylamay taqqoslab olsak uch katta bo'ladi lekin keyin biz minusini hisobiga teskariga qaratib qo'yamizda manfiy sonlarda kichkinasi katta edi demak hozir bizda musbat holatda shunday taqqoslab olsak musbat holatda mana bu to'g'ri lekin sonlar ham hammasi manfiy bo'lgani uchun mana kichkinasi katta minusga shunday ko'paytirib uborsak kichkinasi katta bo'lib qoladi bu oddiy taqqoslash usuli endi yana bitta usul endi sonim x manfiy bo'lsa ikkinchi usul uniga son qo'yib qiymat qo'yib yuboring masalan minus bir xni o'rniga minus bir qo'ysak a sonim minus o'n besh taqsim o'n yetti bo'lib qoladi b sonim minus o'n yetti taqsim o'n to'qqiz bo'lib qoladi a s sonim minus o'n to'qqiz taqsim yigirma bir bo'lib qoladi endi bu sonlarni taqqoslash uchun mana bu o'n beshni mana bu holatda yozib olamiz o'n beshni o'n yetti minus ikki deb yozib olaman ya'ni o'shanda minus bir pilyus ikki taqsim o'n yetti o'n yettini keyingi minus o'n yettini minus o'n to'qqiz plyus ikki o'n to'qqiz qilib yozib olyapmanku mana minus suratniki deylik bo'pti minus o'n beshni minus o'n yetti plyus ikki qilib yozib olyapman minus o'n yettini minus o'n to'qqiz plus ikki qilib yozib olyapman demak o'shanda nuqta bergul minus bir plyus ikki taqsim o'n to'qqiz bo'ladi o'n to'qqiz

mana yigirma bir edi mahraji adashib ketdiman ikki taqsim yigira i albatta ikki taqsim o'n yetti katta ikki taqsim o'n to'qqizdan u katta ikki taqsim yigirma bir surat bir xil mahraji kichinasi katta bo'ladi mana shundoq taqqoslasak ham baribir javob a katta b dan b katta c dan bu man kamayish tartibida yozdim o'sish tartibida esa c b a holatda bo'ladi ikkita xil usulda tushuntirdim azizlar endi hamma bilib turibdi x ga shunday son qo'yib taqqoslab qo'ysangiz ham eng yaxshisi ham shu agar yo'q osonroq usulda taqqoslamoqchiman desangiz mana bu pastda ko'rsatgan usulimni taqqoslang undan ham oson yo'llari bor albatta lekin u usullarni o'rganish uchun avval shu usullarni yaxshi tushunib olish kerak juda zo'r usullar bor azizlar hozir birdaniga ha, o'rgatolmayman chunki o'rtacha hamma tushunishi kerak mani ma, fikrim bo'yicha hamma tushunarli hammaga tushunarli usulda tushuntirsam menga yaxshi kuchli usulni birdaniga aytib yuborsam yana masalan yuz kishi tushunsa ming kishi tushunmaydi uni foydasi yo'q keyinchalik testlarni alohida alohida bitta bitta qilib yechim qilganimda yaxshi usullarni ham o'rgatib ketaman inshaalloh ikkinchi misol hop birinchisiga s javob qildi ikkinchisi bir plyus bir taqsim uch hamma qhhisol hisoblab mahraj berib olaman birinchi ikkinchi uchinchi ish qilib har bittasiga marraj berib yozib olaman ya'ni bir plyus bir taqsim uch degani bizda to'rt taqsim uch ko'paytirlgan bir plyus bir taqsim to'rt besh taqsim to'rt ko'paytirib olti taqsim besh o'zi ko'rib turibsiz surat bitta katta maraj bitta kichik oxiri borib a plyus bir taqsim a bo'lyapti ana shu narsa bizda yuzga teng a ning raqamlari yig'indisini toping deapti yaxshi mayli hop atur oson ekan demak e'tibor <laughs> bering qisqarib ketishga e'tibor <laughs> bering mana qisqarib ketishdan mahraj qoldi o'tgan darslarimizda ham xuddi shunaqa misol ishladik agar <laughs> kimdir <laughs> hozirgi misol tushunmagan bo'lsa o'tgan darsimizni ko'rib oling buni juda oddiy tushuntirdim demak mahraj qolsa oxirida surat qoladi chunki bitta u yoqdagi son bilan mahrajdagi a ketadida bizda hozir a plyus bir taqsim mahrajda uch qolyapti mana tepada a plus mahraj qolsa surat qoladi surat qolsa mahraj o'tgan darsimizda juda chiroyli qilib tushuntirdim shuning uchun ortiqcha gapirib o'tirishni hojati yo'q <laughs> kim tushunmasa o'tgan darsimizni o'ting bo'ldi juda chiroyli qilib tushuntirganmiz oddiy proporsiya a plyus bir <laughs> teng uch yuz a teng ikki yuz to'qson to'qqiz proporsiya qilib yuboraman <laughs> tagiga bir qo'yib agar kimdir tushunmagan bo'lsa bu darslarni bir chekkadan ko'rib chiqqanlarga yaxshi raqamlar yig'indisi deyapti demak asomiy raqamlar yig'indisi to'qqiz plyus to'qqiz plus ikki ya'ni bizda yana yanasizga javob chiqdimi uchinchi misol uchinchi misolni ham hop ha, nima qilib yozsak maydalab yozaylikmi desam tepada ikki faktorial to'rt faktorial olti faktorial endi the... azizlar ikki yani to'rt olti sakkiz o'n pastda uch besh yetti xo'p tepadan bundoq qilsak ham bo'ladi tepadan maydalab yozsak qisqarib ketar ekan hammasiyu endi oddiy misol bir osonroq g'oya bermoqchimanda ikki faktorial taqsim uch faktral ha bo'ldi shundaq taqsim qilib bo'lib ketganimiz oson ekan birinchi ish buni kasga bo'lib olish ikkinchi ish bu kasarga bo'lib olish har bittasini alohida alohida bo'lib chiqsak oson ekan maydalab o'tirmang ya'ni ikki faktorialda degani bir ikki bir karra ikki uch faktorial degan bir ikki uch demak birinchisini bo'lsak bir taqsim uch eng yaxshi si surat mahraj qisqartirish ekan şey. ikkinchi ishim keyin to'rt faktorialni besh faktarialga bo'laman ko'paytiruv to'rt tas to'rt faktorial tor taqsim besh faktorial u degani birdan to'rtgacha ko'paytma taqsim birdan beshgacha ko'paytma albatta bu videomizni misolimizni tushunmaganlar ham o'tgan darsimizga qarashsin xuddi shunaqa misollardan rassa ishladik to'rt beshta keyingisida bir taqsim yetti qoladi ko'paytirilgan bir taqsim to'qqiz qoladi ko'paytiruv o'n faktorial degani endi birdan o'ngacha ko'paytirma bir ikki uch to'rt besh olti olti yetti sakkiz to'qqiz endi yozishga majbur bo'lib qoldim sabab endi hozir qisqartirib yuboraman hammasi qisqarib ketadi taqsim mahrajda bir yuz yigirma sakkiz degani ikkidan sakkizta degan yo'q yettita uzr ikkidan yettita degan yettinchisi mana bu uchlar ketadi mana mana bu uch bilan beshlar ham qisqarib ketadi yettilar ham qisqarib ketadi to'qqizlar ham qisqarib ketadi demak mana bu yerda ikkidan bitta bor mana bu yerda ikkidan ikkita bor uchta bo'ldi mana bu sakkizda ikkidan uchta bor oltita bo'ldi hozir hisob kitobda oltitasi ketsa pastda bitta ikki qoldi endi bizda tepada nima qoldi olti bilan o'n oltmish qoldi pastda bitta ikki qoldi oltmish ikkiga bo'lsak o'ttiz s javob o'tgan darslarimizda xuddi shunday misol ko'rdik kim tushunmagan bo'lsa o'tgan darsga quloq solsin to'rtinchi misol to'rtinchi misolni ham o'tgan darslarimizda ishlab o'tdik faqat tepada o'n besh qatnashib qolibdi o'tgan darsda qanday ishlagan bo'lsak hozir ham xuddi shunday faqat tepada soni bor o'n beshi xuddi shunaqa misollarni qanday ishlaymiz e'tibor bering qoidasini o'tgan darslarimizda agar bunday ko'rib olsangiz buni boshqacha usulda ham ishlash mumkin lekin mana shunaqa misollarga formula o'rgataman sizga mana shunaqa kassalarni hisoblash uchun formula e'tibor bering suratda necha turgan bo'lsa qavsdan chiqarasiz suratda nechi turibdi bizda hozir suratda hammasi o'n besh ketyapti suratda nechi turgan bo'lsa qavsdan chiqarasiz chiqardik mahrajni o'n beshni qavsdan chiqardik taqsim mahrajdan mahrajdan farqini chiqaramiz nima degani u farq o'n o'n uch o'n uch o'n olti o'n olti yani o'n to'qqiz yani o'n o'n uch farqi nechchi uch mana mahrajdan farqini chiqaramiz ko'paytiruv qavs ochamiz tepada o'n beshni qavsdan chiqarib yuborganmiz mana o'n demak suratda tepada bir qolgan taqsim mana yani bir taqsim mahrajdan boshidagi sonni olamiz bir taqsim boshi minus qilamiz yana bir taqsim mana mahrajdan mana o'nni oldim bir taqsim boshi chunki o'n beshni chiqarib yuborganman suratdan mana o'n chiqarib choranman bir taqsim boshidagi son mana tepada bir qolgan suratda mahrajdan boshidagi sonni olamiz doim minus bir taqsim oxiri mana o'n besh chiqib ketgan bir qolgan o'rnida bir taqsim oxiri bir taqsim yuz mana shu qoidani shu ko'rinishdagi misollarga ishlataversangiz bo'ladi sababi o'tgan dars o'tgan darsda bu formula emas u shuni qanaqa ishlanishini tushuntirdim demak suratda nima bo'lsa o'shani chiqaramiz mahrajdan farqini bir taqsim boshi minus bir taqsim oxiri mana qoida juda oddiy demak qavsdan tashqarida besh ko'paytilgan qavsni ichida bir taqsim o'n minus bir taqsim yuz bunga o'n o'n, on, on bersak surat mrajni o'nga ko'paytirsak to'qqiz taqsim yuz bo'ladi to'qqiz taqsim yuz bo'lsa beshga ko'paytirib yuborsak to'qqiz taqsim yigirma azizlar bizda to'rtga b javob chiqdi shekilli mm -hmm. uh, bu uchga nima javob ha bir ikki uchs to'rtga b bejavob bo'ldi agar kimdir bu usulni bu qoidani tushunmasa o'tgan darslarimizga bitta qarang uh, nimagaligini isbotlab ko'rsatganman yana aytib o'zi uish mumkin isbot shunday ho'p suratdan o'n beshni qavsdan tashqariga chiqariboraman isboti chiqarib or bu bir taqsim o'n karra o'n uch bir taqsim o'n uch karra o'n olti o'tgan darsimizdagi misolga o'xshab qoladi man bir taqsim o'n karro o'n uchni bir taqsim o'n minus bir taqsim o'n uch bir taqsim o'n uch karra o'n oltini plyus bir taqsim o'n uch o'n uch minus bir taqsim o'n olti bir taqsim o'n olti karra o'n to'qqiz bir taqsim o'n olti minus bir taqsim o'n to'qqiz qilib o'tgan darsda xuddi shunday tushuntirdim yozib olsak yozib olaylik ya'ni plyus davom etadi to'xtamaydi dedim keyin mahraj berib ko'ramiz dedim bir taqsim on minus bir taqsim o'n uch mahraj bersak o'n uch minus o'n ya'ni uch taqsim bo'lib ya'ni uch taqsim o'n karo o'n uch uch taqsim o'n uch karo o'n olti uch taqsim suratda uch qatnashib qolyapti bizda o'n beshni qavsdan chiqarsak suratda faqat bir bo'lishi kerak edi demak suratda hammasida uch qatnashyapti demak uchni qisqartirib yuborishimiz kerak muna o'n besh tagiga uch yozganman mana bu formula o'shandan kelib chiqyapti maqrajga uchyob yozib qo'ysak tepada chiqib qolayotgan hamma uchlar yeb ketadi qavsdan chiqarsak mana uch bilan va hech nimaga ta'sir o'tkazmaydi va mana bu bir taqsim o'n uch bir taqsim o' ollar birma bir, bir yeb boshi bilan oxiri qoladi deb o'tgan darsda tushuntirdim xuddi shu o'tgan tushuntirgan narsamni formula qilib sizlarga yozib o'rgatib qo'ymoqchiman suratda nima bo'lsa qavsdan chiqaramiz mahrajdan farqini chiqaramiz bir taqsim boshi minus bir taqsim oxiri ko'p misol keltirishimiz mumkin bunga yoki o'tgan darsimiz eng yaxshisi o'tgan darsimizni yaxshilab ko'rsangiz bitta oldingi test xuddi shu narsani tushuntirgandim beshinchi misol op qanday usuli bor bunaqa misollari qarang mahraji turli xil bo'lsa mahraji bir xillarni birinchi hisoblab olamiz eng yaxshi usul mana mahraji bir xiligia qarang mana mahraji yettilik qayda bor yana mana bu yerda bor ikki taqsim yetti kasr oldidagi minus bilan mana ochib ochibbormana qavslari ochib yuorib mahraji bir xilligini hisoblayman ikki taqsim yetti mana bu minus bilan mana minus minus bo'lib plus besh taqsim yeti bo'lib qoladi u bir bo'ladi mahraji sakkizligiga qarayman mahraji sakkizligi mana man bundoq no, qavslarni ochib yuborganman plus uch taqsim sakkiz plyus besh taqsim sakkiz u ham bir mahraji bir xilligini hisoblab olamiz endi mahraji yettiligini ko'rdim sakkizligini ko'rdim mahraji oltiligi ham bor ekan mahraji oltiligiga qaraymiz endi mahraji oltiligi minus qavs ochsa minus bir taqsim olti minus besh taqsim olti qavslarni ochib yorganm azizlar minus bir taqsim olti minus besh taqsim olti minus olti taqsim olti bo'ladi u minus bir bo'ladi endi mahraji oltiligigi ham ko'rdik bitta mahraji o'n birligi qoldi mahraji o'n birligiga qarasak minus ikki taqsim o'n bir minus qav olsak minus to'qqiz taqsim o'n bir yana minus bir bo'ladi demak bu javob nol ekan bizga beshga b be javob bo'ldi azizlar mana to'rtdan biri tugadi bu mavzular misollari bu mavzuni misollari ancha jonli ya'ni jiddiy testlarda ko'p sizni asabingiz buzadigan savollarni yig'ib qo'yibdi alloh rozi bo'lsin deymiz mualliflardan ham yaxshi bizni biz uchun shunday testlarni terib chiqqanligi uchun to'g'ri muallifni tanimayman hech kim emas manga marketdagi boshqadagilar lekin yaxshi narsani taklif qilyapman xolos oling pulingizni sarflang deyayotganim yo'q pulingizni sarflamang mana biz bilan video darsna yechim qilib ketsangiz ham bo'ladi Fakat kitap biz bu sade muhşuman. Şu mağazanı oldun uzun çıkmak videodan görseniz. Anca ya. Şunlar 6. olaydı. 6. misal. Altıncı misal. Beşinci misal. Yine beşinci misal da işte yine Tenglik. Sura. Iı, ıı. ha yok. Ha maile maile. Düşünün a beshinchio jicha jiccha o'xshamas ekan jichcha joy mayli o'xshaganda bitta formula aytardim mayli xuddi shuni mana bundoq qilib yoziboaman e'tibor bering yana ikki taqsim uch karra beshni bundoq yozib olaman bir taqsim uch minus bir taqsim xuddi shuni yozib olinadi endi mahraj berib ko'raman yana mahraj berib ko'rsam besh minus uch bo'lyapti bunga beshta bunga uchta besam yana mana shu narsa ikki taqsim

muammo yo'q demak plyus sakkiz taqsim to'qqiz karr o'n yettini man bir taqsim to'qqiz minus bir taqsim o'n yetti deyman plus bir taqsim o'n yetti markerimiz qotyapti aybga buyurmaysiz minus bir taqsim o'ttiz uch azizlar bunaqa qo'pol misollar mana qisqarib ketishini qarang shunday mazza qiladida inson matematika o'qiganimga xursand bo'laman mana shunaqa payt demak bizda de qoldi 1 taqsim uch minus uç, kankam, sorgu, ya, izle, bolin, olar, olar, berkhal, bir taqsim o'ttiz uch bo'ldi o'xsharkan beshinchi misolga o'xsharekan xolos bo'ldi shu taktikani eslab qoling bunaqa masalalar mahraj turlicha misollari bir xil bir qanaqadir yo'li bo'ladi shu yo'llar mana shu mavzuni ishlab chiqsangiz to'liq o'rganib olasiz bo'ldi bunga 11 ta bersak bu o'n taqsim 33. uch sizda nima javob chiqdi bu a javob chiqib qoldi bizda 6. sizda ham a javob chiqqan bo'lsa demak biz bir xilmiz azizlar xursandmiz 7 misol 7 misol unaqa qiyin emas ekan mana 10 ning kvadrati karra 10. shunday 10 o'nni qavsdan tashqariga chiqarib chiqaribyborsak bo'ldi 10 o'nni qavsdan tashqariga chiqaribyorsak o'n karra 10 1 10 o'n karra o'n mahrajdan esa 11 biri chiqarib yuboramiz o'n bir karra o'n azizlar e agar bu videoyimizni tushunmayotganlar bo'lsaiz tushunmayotganingiz sababi bor bu IDC kitobni yechimini bilish uchun 100% o'rganish uchun milliy sertifikatga tayyorlanayotgan o'quvchilar dtmga tayyorlanaotgan o'quvchilar uchun tavsiya qilaman matematikani noldan boshlagan o'quvchilar buni tushunishmaydi matematikani kamida sakkiz oy o'qigan bo'lishi kerak yo olti oy qattiq o'qigan bo'lishi kerak bu qilayotgan amallarimizni tushunib ketish uchun matematikani sakkiz oy yoki to'plamlari bir qur tugatib olgan bo'lish kerak uzoqmi usmonovmi adum yoki matematika mastermi yoki oddiy to'plammi to'plammiyo sinflikmi hech bo'lmasa sinfdagi yettinchi sinfgacha bilish kerakda zo'r keyin u yog'ini tushunib ketaverasiz biz mavzu o'tmayapmiz misol tushuntiryapmiz shuning uchun xafa bo'lmaysiz demak e, keyingisi mana bunga keldik suratda o'n ikki bor o'n ikkini qavsdan olamiz markerimiz qotdi o'n ikki karra qasizda o'n ikki plyus bir ya'ni o'n iki karra uninish bo'lai mahrajda o'n uch karra o'n uch olsak o'n to'rt bo'ladi xuddi shunday ketaverdi biz oxirgisini yozsak to'qson sakkiz karra to'qson to'qqiz taqsim to'qson to'qqiz karra yuz to'qson to'qqizni qavsda oldik qisqarib ketishga e'tibor bering qonuniyatni mana bu yerda o'zi o'n birlari ketar ekan qisqarib o'n ikki bilan o'n ikki ketdi o'n uch bilan o'n uch manabu o'n to'rt bilan tepada o'n to'rt bor albatta his qilsangiz mana bu o'qson to'qqizlarkeda to'qson sakkiz bilan mahrajdagi to'qson sakkizqay pastida bor bitta oldindigizni hisoblangda ketadi demak bitta surat qolsa bitta mahraj qoladi deb aytganman demak suratda o'n mahrajda yuz bir taqsim o'n yettiga ham ma javob chiqdi azizlar bu testlarni ishlab to'g'risi odam shunchaki mazza qilasiz hamma xil rangba rangligiga e'tibor bering endi sakkizinchi misol ko'pchilikni qiynabdi misol kommentda ham yozibdi o'zimni o'quvchilarim ham birinchi ishlay olmadi keyin fikri g'oya kelib qoldi shekilli keyin ishlab harakat qildi qiynalib ishladim uni fikr berib qo'yganimizdan keyin sakkizinchi misol juda yam to'p desak ham bo'ladi aslo oson misol lekin qoidasini bilmasangiz top qiyin misol bo'lib ketadi o'zingizcha ishlaydigan bo'lsangiz qiyin misol bo'lib ketadi lekin o'zi aslo juda yam oddiy misol taktika o'rganamiz yana ho'p bu yerda bitta narsa keling azizlar biz mana shu yerda har bitta qavs ichida ifoda ketyapti ko'rib turibsiz shu joyda biz mana bu ikkini qavsni ichiga e'tibor bering markerimiz qotdi shekilli yozmayapti mana mana bu ikki eng kichkinasi uch taqsim ikki uch taqsim to'rt mana shu ikkini bironta harf bilan bilglaylik mana bizda ikkini qanaqadir x bilan belgilaylik a bilan mana x bilan bir ikki manda x bo'lsin ho'p endi eh, yaxshilab e'tibor berib turing endi har bitta ichini ifoda ko'rinishida yozib olaman ya'ni bir taqsim mana bu ikkini o'rniga ham x yozasizmi yozsam bo'laveradi man bunga tegmayman mana ikkini to'qson sakkizinchisi turaversin bu bu qisqarib ketadigan sonda bu mana birinchisini o'zim yozdim ko'paytirib endi qavs ichini hisoblayman ikkini o'rniga x qo'ygan bo'lsam uchni o'rniga iks plyus bir qo'yamanmi ha uchni o'rniga iks plyus bir to'rtni o'rniga ixs plyus ikki qo'yaman keyin suratda uchlar bo'lgani uchun iks plus birni qavsdan chiqaraman suratdan iks plyus birni chiqarsam qavsdan chiqardim yana mahraj bersam ikki ik plus ikki bo'lib qoladi yana undan ikkini chiqarsam yana bitta iks plus bir bo'ladi yani, iks plyus bir paydo bo'ladi siz shunday mahraj bering bo'ldi mahraj bering iks plyus bir ko'paygir iks plus bir ko'paytiruv ikki bo'lib qoladi chunki mahraj berganimizda ikki iks plyus ikki bo'lgan surat taqsim mahrajda endi ikkini biz x deganmiz to'rtni o'shanda k plyus ikki deb yozamiz k karri k plyus ikki bo'ldi birinchi qavusni ishlab bo'ldim ikkinchi qavsga o'taman ikkinchi qavs demak ikkini x deb ham to'r manda o'shanda iks plyus ikki bo'ladi To'g'rimi? iks plus ikki bo'ladi to'rtni o'rniga iks plyus ikkini qo'yaman mahraj berib ketyapman iks plyus ikkini qavsdan chiqardim To'g'ri qalsdan chiqardim degani iks ni chiqarsam 1 taqsim uch plus bir taqsim besh bo'ladi uchni o'rniga iks plus bir beshni o'rniga iks plus uch yozaman mahraj bersam 2 iks plus sakkiz bo'ladi bundan ikkini chiqarib yuborsam yana 2 k plyus to'rt bo'ladi deganim k plus ikki bo'ladi ya'i man uchni o'rniga iks plyus birni qo'yganmanda azilar mana ikkini ikga bellab oldim bo'ldi ko'paytiruv ikki siz hozir nima qiling bu misolni tushunishga harakat qiladigan bo'lsangiz nima qilasiz shu ikkini o'rniga qavslardagi ikki uchlarni o'rniga ikis iks plyus bir ks plyus ikki iks lyus uch beshni o'rniga ks plyus uch qo'ydim chunki ikki lus uch bo'ladi shunay qo'yib yozyama xolos hech nima qilmayapman mahraj beryapman mahrajda suratda ikkitasi ham to'rt bo'lgani uchun ks plyus ikkiku manda to'rt iks plyus ikkini qahsdan chiqarsam bir taqsim ks plyus bir bir taqsim iks plus uch bo'lyapti mahraj bersam ikki ks plyus to'rt bo'lyapti ikkini chiqaryapman shu xolos qilayotgan ishim mahrajda uchni o'rniga ik plyus bir yozaman to'rtni o'rniga x plyus e beshni o'rniga k plyus uch yozaman xuddi shunday ketaveradi endi yani shunday davom etaveramiz oxirida yuzni nima deb yozamiz biz ik plyus to'qson sakkiz deb yozamizda endi eks plyus to'qson sakkizni qavsdan chiqaramiz yuzni qavsdan tashqariga chiqaramiz degani bu qavsda shundaqy mahraj olsak. ya'ni to'qson to'qqizni biz ik plyus to'qson yetti qilib olganmizku o'shanda yana bitta ik plyus to'qson sakkiz paydo bo'ladi to'qson sakkiz yana 2. ikki har birda ikki ko'payyapti taqsim taqsim mahrajida ks plyus to'qson yetti plus to'qson yetti karra ks plyus to'qson to'qqiz o'shanda kni o'niga ikki qo'ysak bir yuz bir bo'ladi endi e'tibor berib turing ho'p kasrga e'tibor bering mana hop uch suratga e'tibor bering bitta qaschda uch bor kis to'rt bor 5 bor 6 bor 7 bor 8 bor yuzgacha uchta yuzgacha nechta son bor to'qson sakkizta son bor e'tibor being uchta yuzgacha nechta son bor to'qson sakkizta son bor demak to'qson sakkizta son bo'lsa har bitta qavs ichida mana bunaqa ikkilardan to'qson sakkizta bor har bitta qavs ichida manaqa ikki qavsdan chiqyapti demak to'qson uchdan yuzgacha mana yuz minus uch plyus bir ya'ni to'qson sakkizta son bor to'qson sakkizta qavs bor deyapman har bitta qavs ichida ikki karra bor demak manaqa ikki karralar ham suratda ko'payyaptiku to'qson sakkizta bo'lib mana bu qavusda man mana kasrimni oldidagi bir taqsim ikkini to'qson sakkizinchisi bilan yeydi suratda ham to'qson sakkizta bor nimaga chunki to'qson sakkizta qavs bor bo'ldi ikkilardan qutuldik endi kasrimga e'tibor bering qisqarib ketishiga qisqarib ketish holatini tekshiramiz o bizda mana bu x plus iki ilan mana bu x plyus ikki yedi mana bu x plyus bir bilan mana bu x plyus bir yedi demak qisqarib ee... ketishga e'tibor bering unday undan keyin siz yana bitta beshligini bitta yozib ko'rsangiz mana bular ham qisqarib ketadi hammasi mana bu yerdagi sonlar bilan ya'ni man aytganim qisqarmay nima qoldi e'tibor bering uh, ho'p qisqarmasdan bitta suratda k plyus bir qoldi mahrajda x qoldi yozaman k plus bir taqsim mahraj x mahrajda qisqarmay qoldi ko'paytiru hop endi bizda qisqarmasdan surat mahraj qoldi endi mana bu yerda ham mana bu ik plyus to'qson sakkiz bitta mahraji bilan yeydi mana bu yerdagi ks plyus to'qson yetti ham mana bu surat bilan yeydi qisqarib ketgan surat mahraj boshida qoldi surat mahraj oxirida qoladi chunki buni o'tgan darsimizda ham tushuntirib o'tdim ks plyus to'qson sakkiz taqsim k plyus to'qson to'qqiz to'qson to'qqiz mana bu yer to'qson to'qqiz bo'ldi ikni o'rniga ikkini qo'yib hisoblang izlar nima qilib turibsiz ikkini qo'ysak uch taqsim ikki ko'paytirib ikkini qo'ysak yuz taqsim bir yuz bir hozir azizlar bu joyda endi ko'pchilik tushumasligi yuz bilan ikki qilsar ellik bo'ladi bir yuz ellik taqsim bir yuzi bir bir yuz ellik taqsim bir yuz bir yaxshi misol e'tibor bering nimaga ikkita bellab oldim belgilab olganimda qisqarish zo'r ko'rinadi agar siz belgilamashangdi qanaqa qonuniyat bo'yicha qisqarayotganini bilmaysiz demak shunaqa misollarni harf bilan belgilab olsak qonuniyati oson ko'rinib qoladi bizga sh xolos bu bu yerda to'g'ri ikki minut yozgan bo'lishi mumkin lekin judayam oddiy narsani yozdim shunday siz ham ikkini ikkita bellab ana iini to'qson sakkizlarga tegmang mayli uni ham ks to'qson skkizinchi desangiz mayli ham ikkilarni o'niga iks xs qo'yasiz baribir x ta to'qson sakkizta bo'ladi nimaga chunki uch to'rt besh olti yuzgacha to'qson sakkizta son bor demak qavslardan ham to'qson sakkizta e. har bitta qavsda bittadan x bo'lsa to'qson sakkizta x baribir ham qisqarib ketaveradi ho'p azizlar bitta zo'r misolni yaxshi usulda ishladik endi mana bu to'qqizinchi misol ko'pchilik yaxshi ko'radi buni ko'pchilik yomon ko'radi endi bu tushuntirganimdan keyin hamma yaxshi ko'rib qoladi degan umiddaman sor bo'lsa o'ttiz besh taqsim o'n birni o'ttiz besh taqsim o'n birni mana işte bu ko'rinishda ygan bu zanjir kasr deyiladi agar esingizda bo'lsa buni to'plamda ham ishlagansiz mana shu ko'rinishda işte ifodalangan demak biz 35 besh taqsim o'n biri birinchi usul xuddi shu usulda ifodalab ko'ramiz ya'ni bizda teng bo'ladi mana shu narsa teng bo'ladi o'ttiz besh taqsim o'n ma me bir o'ttiz besh o'n birga bo'lsa nechchi butu bo'ladi bizda uch butun uch plyus yaxshilab e'tibor biring nima bo'lib qoladi o'shanda uch plyus o'ttiz uch bo'lsa ikki taqsim o'n bir bo'lib qoladi uch plyus ikki taqsim o'n bir man surat mahrajini ikkiga bo'libbos bir taqsim nimaga mana bu yerda bir hosil qilishim kerak ekanda shuning uchun iki taqsim o'n bir bo'ldi man ikki taqsim o' birni surat mahrajini ikkiga bo'lib yubordim o'shanda bir suratda ikkini ikkia bo'lsasam bir mahrajda o'n bir ikkiga bo'lsam bir taqsim o'n bir taqsim ikki bo'lib qoldi surat ahrajni ikkiga yana aylansa yana o'sha demak mana bu yerga qarasam mana surat bir mana bu suratda ham bir bo'lishi kerak mana e'tibor bering bu surat ham bir yani, bo'lishi kerak o'n oldun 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 oldun. bir bo'lmaslig kerak demak o'n bir ikkiga bo'lib olaman o'n birni ikkiga bo'lsam o'n bir ikkiga bo'lib yozsam mana pastdan yozib qo'yaman uch plyus mana suratni bir qildim pastda o'n bir taqsim ikki bo'lib qoldi endi o'n birni ikkiga bo'lsam besh butun ikkidan bir mana buni besh butunini oldinga olib yozamizda doim ikkidan bir bo'ldi eh oddiy ekanku surat mahraji bo'libo bo'ldimi suratga ha surat mahraji o'sha suratdagi son ikki bo'lsa ikkiga uch bo'lsa uchga besh bo'lsa beshga ana bo'ldi o'zi mana suratda birlar bo'ldimi mana mana bu ifodaga qarang endi mana bu ifodaga qarang tepada suratda bir bir ularda ham bir bir mana demak ani o'rnida uch kelyapti bni o'rnida besh sni nida ikki demak mana bu ifoda uchta yuz o'nta besh bittak bitta ikki bo'ldi bittasi ham uch yuz ellik ikki bo'ldimi shunda sizda bo'ldi agar kimdir bu eng oson usul bu agar kimdir yani var. yana buni tushunmasa yana bitta usul bor ikkinchi usul o'ttiz beshni o'n birga bo'ling yana sizga ikkinchi usul o'ttiz beshni o'n birga bo'ling o'n birga bo'lsangiz uch butun bor uch butun bo'lsa o'ttiz uch bo'ladi o'ttiz uchni ayirsak ikki yaxshilab e'tibor turing ikki qoldiq birinchi ish endi mana o'ttiz beshni o'n birga bo'ldingiz endi mana o'n birni o'n birga bo'ldikku bo'yalib ketib qoldi o'n bir endi olib kelib ikkinchi ish o'n birni qoldiqqa doim qoldiqqa bo'lib ketverasiz qoldig'im ikki mana bu o'n birni olib kelib turib mana bu ikkiga bo'lyapman endi bo'luvchini chini qoldiqqa bo'lib ketaveramizmi ha o'n birni ikkiga bo'lasiz butuni besh butuni besh hech kimga indamang butuni besh besh karri ikki o'n bilaman indamang desam наоборот ko'proq tarqatasizlar qoldiq bir bo'ldi endi yana xuddi shunaa ish qilamiz mana bu ikkini olib kelib mana bo'luvchini doim bo'luvchini qoldiqqa bo'lamiz bo'linuvchini emas bo'luvchini qoldiqqa bo'lib ketaveramiz ikkini birga bo'laman uchinchi ishdan ikkini bo'laman birga bu juda ham oson ish qilyapman buni ham oson usul demak bizda ikki chiqadi ikki bo'lsa ayirsak qoldiq nol qoldiq nol bo'lgan joyda to'xtaydi azizlar qoldiq nol bo'lgan joyda to'xtaydi endi qani desangiz zanjir kasr bo'lsa mana bo'linmangiz mana bo'linmalaringiz maabu bo'linma a bo'linma o'ttiz beshni o'n birgabo'linma uchtalan mana bu bo'linma o'n bir ikkig bo'sam besh b sonim mana bu yerda ikkini birga bo'lyapman bo'linma albatta hamma bilib turibdi ikki qoldiq nol bo'lgan joyda to'xtaydi deyapman qoldiq nol bo'ldi to'xtadi mana bo'linmamiz buyerda hozir ikki demak ikki ya'ni bizda bu ga to'g'ri kelyaptimi demak bizda bo'linmamiz a birinchi bo'linma a mana ikkinchi bo'linmam b s yana aim uch bm besh sm ikki agar kimdir bu usulni tushungan bo'lsa demak bu usulda de oson haligi zanir beshtalik oltitalik bo'lib ketsa qiynalib o'tirmaydida bo'linmani mana ishlab ketaveradi olib ketaveradi o'rniga o'shanda zanjir kasr bo'ladi darhal bu ikkinchi usul edi agar kimdir tushungan bo'lsa kommentariyga ustoz tushundik deb yozsanglar biz bag'oyatda xursand bo'lamiz ha bir oson misol ham bo'lar bo'larkan a azizlar mana oson misol ham kelib qoldi suratda birdan to'qson sakkizgacha yig'indi bunaqa yig'indilar oldingi mavzuda ishlaganmiz nima qilamiz oxiriga boshini qo'shsak bir xil chiqaveradi e mana birga to'qson sakkizni qo'shamiz oxiriga boshini qo'shamiz ikkiga bo'lamiz birinchi ikkinchi mavzularda shunaqa misol ishlavdi nechta son bo'lsa o'shani ko'paytiramiz birdan to'qson sakkizgacha nechta son bor to'qson sakkizta e son bor taqsim mahrajda hammasi to'qson to'qqiz shuning uchun mahrajni bitta umumiy qilib yozib oldim bo'ldi de bu degani to'qson to'qqiz ko'paytirilgan to'qson sakkiz taqsim mana ikki mahrajda bo'lgani uchun ikki bilan to'qson to'qqiz mahrajdagi to'qson to'qqiz bitta mana yani. ikki bilan uni ko'payadi to'qson to'qqizni tagiga bir yozib turib mundoq aylantirib bo'lib chiqazib olsangiz yana ikkiga ko'payadida bo'ldi to'qson to'qqizlar qisqarib ketdi to'qson sakkiz taqsim

belgilamabman lekinciqar çıkar, chiqardim belgilamabman si. asli belgilamasam bo'laveradi ku mayli ko'ngil uchun to'qson sakkiz bilan ikki qisqarib qirq to'qqiz chiqdida bizda bu misolda bo'ldi mana azizlar to'g'ri vaqt vaqt ko'proq ketgan bo'lishi mumkin nisbatan misollarni tushuntirishga ketdi xolos bu asli misol o'zim ishlasam ancha tez ishlayman e, siz ham to'g'ri tushuning keyin mana u planshetimcha qotayotgani hisobli sababli jicchaga misol yigirma minutga cho'zilib ketib qolyapti vaqt o'rtacha o'zi yarim soatda bemalol chiroyli holatda yechim qilsa bo'ladi planshetim qotyapti shu qotganini bildirmaslik uchun sizlarga gapirib turibman sizlarni aldab emas gapirib turibman shu qotganini bilmanglar deb keyin o'zi ruchkada bilinadida buni qotgani agar kimdir planshet ishlatgan bo'lsa bu oddiy planshet emas bu boshqacha sizlar buni ancha uch yilmi edi uch yilmi oldin olingan edi bu planshetni o'sha paytda bilmayman yuz dollarga yaqin edida uch yilmi to'rt yil oldinmi bu cor planshet ya'ni biz o'zi ko'rsatmaydi biz yozamiz uni kompyuterda chiqaveradi kompyuter video videozapis qilaveramiz o'ninchi misol shuning uchun qotayotgani uchun gapirib turibmanda boshqa chalg'itib turibman deymiz sizlarni keyin yana qotib bir bir besh sekund ikki sekund qotib qoladi keyin yana yozishda davom etyapman ho'p o'n birinchi misol yaxshi misol hisoblang buni testlarda ko'rib qolishingiz mumkin hop hisoblang qanaqa hisoblasa bo'ladi doim shunaqa misollarga g'oya beraman qarang suratda marajd faktorial suratda son bo'lsa mana bu ikkini mahraj bilan qisqaradigan qilib yozib olasiz qanday qilib yozaman ikkini ikkini uch minus bir qilib yozasiz uch minus bir taqsim yana qotib qoldi uch minus bir taqsim uch faktorial plyus keyingisiga o'tamiz uchni maraji to'rt demak buni to'rt minus bir taqsim to'rt faktorial qilib yozaman plus keyin suratim keyingisiniki to'rt buni maraji besh to'rtni besh bilan qisqaradigan qilib yozama besh minus bir taqsim besh faktorial qilib yozib olaman e azizlar xuddi shunday qilib oxiriga yetdik mana oxiridagi to'qson to'qqizni yuz mahraji yuzda chunki yuz minus, 1, kadar, 2, minus 2 bir taqsim yuz faktorial mana shu plyus bir minus bir qilib yozib olinaveradi shunaqa plus ikki minus ikkiga farqiga qarab taqsim yuz faktorial endi bu yerda oldingi mavzularimda tushuntirganman faktoriallari qanaqa qisqartirishni agar kimdir tushunmasa hozir qisqartirayotganimni avvalgi mavzularimni video dastrdan ko'ring chunki o'sha <laughs> mavzularni oddiyrog'ini qisqartirib ko'rdik endi birinchi man kasr mana mahraji uch faktorial tepada uch minus bir taqsim alohida alohida yozib olaman alohida aloh bo'lib ya'ni uch taqsim uch faktorial minus bir taqsim uch faktorial yaxshilab e'tibor berib turing bir taqsim uch faktorial plus to'rt taqsim to'rt faktorial to'rt taqsim planshet e, şey qotib qolyapti shuning uchun yaxshi yozib bo'lmayapti to'rt taqsim to'rt faktorial minus bir taqsim to'rt faktorial e'tibor e'tiborturing plus besh taqsim mahraji mana besh minus bir mahraji beshku besh faktorialku mahraji bir xil bo'lsa bemalol taqsim qilib yozish mumkink mahraji bir xil mana besh taqsim besh faktorial plus minu minus bir taqsim besh faktorial xuddi shunaqa qilib yozib charchab ketdik mana oxiri ket oxiriga bordiman plus yuz taqsim yuz faktorial shu qotgani uchun har bitta haligindi vaqtimni yarmi deyarli yarmini yutqazyapmanda yuz taqsim yuz faktorial minus bir taqsim yuz faktorial buni to'g'irlashni iloji bormi yo bu gap boshqa flanshet olsam ham shunaqa bo'ladi chunki kompyuter versiyasi bilan buniki tushmayapti buni <laughs> versiyasidagilar qolmaganda flanshetlar endi manga shu yoqadi shuning uchun xolos keyinchalik xudo xohlasa doskada katta doskada video dars qilsam bunga hojat bo'lmaydi deb o'ylayman inshaalloh bo'ldi mana yozib oldik endi e'tibor bering bitta ish qoldi shunadaq qisqartirib yuborsak bo'ldi qanaqa qilib qisqartiramiz boshiga e'tibor bering uch taqsim uch faktarial nima degani mana uch taqsim uch faktarial mana bu qarang mana bu yerga uch taqsim uch faktorial degani uch faktorial degani bir ikki uch uch bilan ketsa nima qoladi bir taqsim ikki faktorial qoladi bir taqsim ikki faktorial qoladi minus u bir taqsim uch faktorial qisqarmaydi turaveradi bir taqsim uch faktorial shu joyda e'tibor brsangiz bo'ldi plus endi qarang navbat kimga keldi to'rtga to'rt taqsim to'rt faktorial deyapti to'rt taqsim to'rt faktorial o'rnia bir ikki uch to'rt yosak to'rti ketsa plyus bir taqsim to'rt bilan to'rt kelsa bir ikki uch qoladimi u degani nechi faktorial uch faktorial minus bir keyingisi bir taqsim to'rt faktorialni o'zi chunki u qisqarmaydi bir taqsim planshet qotyapti to'rt faktorial endi plus keyingisiga o'tamiz beshlikka o'tamiz besh taqsim besh faktorial besh faktarial bir ikki uch to'rt besh besh yesa bir ikki uch to'rt qoladi mahrajda ya'ni bir taqsim to'rt faktorial minus bir taqsim besh faktorial bo'lib ketaveradida plyus oxirida oh, shunaqa qilib yozing bir taqsim to'qson plus bir taqsim to'qson to'qqiz faktorial bir taqsim to'qson to'qqiz faktorial nimaga yuz taqsim yuz faktorial bo'lsa yuzi ketadida to'qson to'qqiz qoladi minus bir taqsim yuz faktorial kimdir buni tushunmayotgan bo'lsa oldingi darsimizni yaxshi ko'rib chiqsin chunki bu mavzulashtirilgan testlar to'plami oldingi mavzularga bog'liq azizlar kimdir bu misollarni tushunmayotgan bo'lsa oldingi mavzuga qarasin rosa ishlaydik shunaqa misollardan e'tibor bering mana minus bir taqsim uch faktorial plyus bir taqsim uch faktorial minus bir taqsim to'rt faktorial plyus bir t boshidagi kasr qoldi hal qoidamiz o'tgan qoidamiz birontasi qolmayapti demak javobda oxirisidagi kasr qoladi mana bu ham bitta oldindagi bilan qisqarib ketadi demak boshidagi surat mahraj qolsa oxirida ham surat mahraj qoladi demak bizda javob bir taqsim ikki faktorial qoldi boshida minus bir taqsim yuz faktorial qoldi oxirida yuz yani qotayotgan uchunqiai bo'ldi mana shu javob bu javobni javoblardan tanlab qo'yamiz mana ko'rib qaysi javob bo'lyapti o'zlarr <laughs> faqat a javobga qarang chunki bir taqsim ikki faktoral degani u bir taqsim ikkini beradi o'n birga auh mana qotsa hamda mana qaramasdan qotganiga ham tushunishga harakat qilib turganinglar uchun rahmat alloh rozi bo'lsin sizlardan ho'p o'n ikkinchi misol yana haligi qoidani ishlatamiz işte o'tgan mavzularda shunaqa misollar ishladik faqat uchtaligga emas edi o'tgan mavzulardan ko'rib kelsangiz buni e, taktikasini o'rgatib o'tdim qana ishlash işte yana haligi qoidani ishlatamiz bitta qoida yodlatdim mahraj bir ikki uch ikki uch to'rt ya'ni arifmetik tashkil qilib bir xil farq bilan ketaversa quyidagicha qoida qilamiz surati nechchi bo'lsa qavsdan olib chiqamiz suratda nechi bor suratda bir bor qavsdan oldim mahrajdan farqini olamiz dedim endi bizda mahrajdan farqi unda ikkita ikkita ketardi shuning uchun ikkidan bir ayirib olaverardik hozir bunda mahraj uchtaku kim bilan kim farqini olamiz boshi bilan oxirini farqini olasiz boshidagi son bilan oxiridagi sonni farqi mana ikki mana bu masalan ikki bilan to'rtni farqi hammasida bir xil ketaveradi ikki uch bilan besh farqi ham mana ikki suratdan bir hammasida bir bor birni oldim mahrajdan farqini oldim uch minus bir uch minus bir farqi ikki ko'paydir o'tgan nechinchidir misolda shuni ishladim qoidasini aytdim xuddi shu qoidaga tushiryapman taqsim ikki ko'paygan endi qoidalani nima dedim bir taqsim boshi minus bir taqsim oxiri deb aytdim o'sha misolda endi bu yerda bir taqsim boshi deganda endi bu uchtalik bo'lgani uchun boshiga mana bu ikkitasini olamiz agar to'rttalik bo'lsachi to'rttalik bo'lsa keyin unga qoida aytarman uchtalik bo'lgani uchun boshidagi ikkitasini olamiz bir taqsim boshi ya'ni bir karra ikki qotib qoldi yani bir taqsim boshi unda o'zi ikkita edi man bir taqsim bir olib ketaverardim nimaga ke suratdan birni chiqarib olsak bir qoladi suratda faqat ikki bo'lsa ham bi chiqarda bir qolardi bir, bir, bir taqsim boshi minus bir taqsim oxiri e qoladi dedim agar kimdir shu gapirayotganni tushunmasa o'ting qaysidir misolda tushuntirdim uni yaqinda mana shu mana shu mavzuni misollarda bir taqsim oxiri yani bir taqsim oxiri endi boshidan ikkitasini oldik oxiridan ham mana ikkitasini olamiz <coughs> ha nema uchtalik bo'lsa ikkitasini olar olarkanmiz albatta sizga shunaqa misol keladi xolos to'rttalik bo'lsa uni ham qoidasini chiqaramiz albatta yo <coughs> sizlarga osonligi uchun demak bir taqsim ikki qoldi mahraj bersam bunga 11 6 66 bersam suratda 65 qoladi Qotib qolyapti 65 besh mahrajda o'shanda o'n bir karra o'n ikkida o'n bir karra ya'ni bir demak mana bu ikki bilar ko'payib kesa 1 taqsim ikkiga bir yuz o'ttiz ikkini ko'paytirsa ikki o'n bir tepada 65. 65 oltmish besh taqsim ikki yuz bizda bejavob bo'ldi azizlar agar nimaga unaqa qildingiz deb turib eh, masalan bir, ma, bu video darsimizni ko'rayotgan pro ya'ni kuchli o'quvchilar bo'lishi mumkin u bu, bo'lish yani e bo'ladi unaqa darslarda kuchli o'quvchilar ham ko'radi nimaga unaqa qilib yozib oldingiz ustoz desanglar mana bitta tushuntirib o'taman nimaga hop mana ozgina tushuntirib o'taman ikkita ikkita qilib bo'lib olamiz mana mana manashu kasrga e'tibor bering bir taqsim bir ikki uch man uni ikkita ikkita ik qilib bo'l olaman ani bir taqsim bir ko'paygan ikki minus bir taqsim ikki ko'paygan uch deb yozib olyapman qilayotgan ishim shu keyin mahraj berib ko'ryapman bunga bir bunga uch suratda endi ayirib chiqsam suratda ikki taqsim bir ikki uch bo'lib qolyapti manda misolimda bir taqsim bo'lishi kerak edi suratda ikki taqsim bo'lib qolyapti endi keyingisini yozib ko'ryapman bir taqsim ikki uch to'rt bir taqsim ikki karra uch ma ikki karra uch minus bir taqsim uch karra to'rt qilib yozsam <tosim> ezlar, bu, Hap, yani, yani bunge tur, bunge bir taqsim uch kara to'rt qilib yozsam azizlar biro o'quvchilar uchun bu yo ustozlar uchun ho'p nima bo'ldi azizlar e'tibor bering yana mana uch ikkitasi ham bir xil bunga to'rt bunga ikki bersam mahray bo'ladi to'rt m yana suratda ikki paydo bo'lib qolyapti demak bu shunaqa qilib yozsam suratda hammasida ikki paydo bo'laveradi mani misolimda siz suratda hammasida bir edi bir bo'lishi kerak demak ana shuning uchun mana bu bir taqsim ikini qavsdan chiqarib yubordim bir taqsimikini qasdan chiqarib yuborsam suratdagi ikkilarimni chiqarsam mana ikki bilan qisqarib ketadi mana bu bir taqsim ana shuning uchun chiqdi azizlar endi qavs ichiga e'tibor bering bir taqsim ikki karra uch minusdan plyus bir taqsim ikki karra uch mana plyus bir taqsim ikki karra uch minus bir taqsim uch karra to'rt plyus bir taqsim uch karra to'rt myei shuning uchuna boshidagi bir taqsim bir karra ikki qoldimi minus oxirida bir taqsim o'n bir karra o'n ikki qoladi mana baribir ko'nglim chidamadi isbotini tushuntiring formula yodlatavermang deydigan o'quvchilarga mana isboti oxirida nimaga ikkitasi qolishi chunki oxirdagisini ham bir taqsim o'n bir o'n karra o'n bir minus bir taqsim o'n bir karo o'n ikki qilsam suratda ikki paydo bo'ladi ikkini mana chiqarib oldim mahrajga bir taqsim qilib uh suratdan chiqarsangiz yeb ketadi tepadagi kasr o'zi qoladi mana nimaga formula formulani o'rganib olsangiz yaxshi endi ishlanishini bilgandan keyin formula yodlab olgan yaxshi nimaga formula sal tezroq ketadi lekin ishlanishini bilib olgandan keyin albatta ustoz abdulloh boyev buni tushuntirdi ishlanishini bilib oldingiz endi formulasini ham yodlab olavering <laughs> bu haligi aqli yetmaydigan o'quvchilar uchun ancha foydali bo'ladida formula ketdik o'n uchinchi misol enning nechtaqiymatda sakson bir taqsim ikki plus bir qisqarmas noto'g'ri kasr bo'ladi deyapti qisqarmas noto'g'ri kasr ketdik endi qiymat qo'yib kramiz enga bir qo'ysak natural deyapti nega enga bir qo'ysak sakson bir taqsim u uch Uç. qisqaruvchan bo'lib qoldi uni olmaymiz nga ikki qo'ysak besh qisqarmas bo'ldi olamiz noto'g'ri kasr bo'lishi ham şey kerak noto'g'ri kasr ham bo'lishi kerak ya'ni suratda katta bo'lishi kerak yoki teng bo'lishi kerak surat mahraji surat mahraj teng bo'lsa ham noto'g'ri kasr azizlar ikki noto'g'ri kasrmi ha ikki taqsim bir bir noto'g'ri kasrmi ha to'rt taqsim to'rt keyin so. enga ikki qo'ydim sakson bir taqsim besh noto'g'ri kasr qisqarmaydi enga uch qo'ysak yetti yana qisqarmaydi to'rt qo'ysak yana qisqarib qoladi enga to'rt qo'ysak yana qisqara demak yana besh qo'ysam enga qisqarmaydi sakson bir bilan noto'g'ri kasr markerimiz qotyapti olti qo'ysam qisqarmaydi keyin yana enga yetti qo'ysam mana nga yetti qo'ysam qisqaruvchi ham qoladi nimaga sakson bir bilan o'n besh uchga qisqarib qoladi ha demak qoidaga e'tibor bering har uchta sonni ichida mana har uchta sonni ichida bir ikki uch har uchga de, kar soni ichida bittasi qisqarmas bo'lyati bir ikki uch ti'r besh olti har uchta son ucha har uchta son ichida bittasi qisqaruvchan bo'lyapti qolgan ikkitasi qisqarmas demak shunday ketaversak qoidada oxirini yozaman demak mahraj sakson bir bo'la oladimi ha ne, endi u'niga nechi qo'ysak qirqni qo'ysak demak qirq uh, bo'lsa yeah. o'ttiz o'ttiz olti o'ttiz qirq bo'lsa o'ttiz to'qqiz o'ttiz sakkiz o'ttiz sakkiz qo'ysak qizqarmagan o'ttiz to'qqiz qo'ysak qisqarmagan mana misol kendi qirq qo'ysak nima qildi surat mahraj qisqarib qoldi uni olmaymiz mana endi e'tibor bering nechtaligini qanaqa qilib oson usulda sanayman e'tibor bering mana shu yerda qaramasdan sna olaman bir ikki uch to'rt bes endi sanalyapman bir ikki uch to'rt besh qirq mana shu yerda nechta son bor qirqta son bor yaxshi ulardan manga qaysilari kerakemas kerak emasni aytib nima kerak masa kerak emasini yozaman bir to'rt chunki qisqarib ketyaptida endi o'rniga shularni qo'ysak yetti va hokazo qirq endi mana bu yerga bir to'rt yetti qirq mana bu yerda hisoblab olaman bir to'rt yetti hammasi farqi bir xil ketyapti bir to'rt yetti nechigacha qirqqacha mana shu yerda nechta son bo'lsa bir to'rt yetti har har uchga bo'lganda bir qoldiq qolagan bir to'rt yettilar qisqarmayapti qisqarib qolyapti bizga bular kerakmi shunchasi kerakemas bu yerda nechta son borligini qanaqa topamiz oldingi mavzularimda o'rgatib o'tdim qoidasini ham m oxiridan boshina arymiz ya'ni qirqdan bir eymiz o'ttiz to'qqiz farqiga bo'lamiz farqi farqi bir to'rt yetti ya'ni uch ketyapti farq ayirmasi degani farqiga bo'lamiz keyin birni qo'shib qo'yamiz bu bir doim qo'shiladi demak o'nuch o'n to'rtta bor ekan ya'ni bir, bir yani. to'rt yani yetti qisqarib qoladiganlardan o'n to'rtta ekan yani. demak jami birdan qirqqacha qirqta son borda ulardan o'n to'rttasi qisqaradi demak azizlar qolgani hisob kitobini o'zingiz qiling debamda baribir mayli yigirma olti chiqarekan o'n to'rttasi qisqarib ketsa qirqta son bor birdan qirqqacha o'n to'rttasini o'chirib tashlasak albatta a javob o'n uchga bizda a azizlarim bu misollar sizlarga aytsam uni belgiladikmi javobini ha b belgilaymiz juda jonli bir yaxshi misollar eng qizig'ini aytayin yangi misollarda to'plamlarni oddiy ishlayverib odam zerikib ketgan mana milliy sertifikatda qanaqa misollar tushyapti shunaqaga o'xshash tushadida u iqni oshiradi bu misollar to'g'ri to'plamlar misollar misollariuchalik qiyin emas lekin iqingiz yetmayaptiku yoki shuni o'ylayolmayapsizk demak sizga bu yangilik ho'p davom etamiz endi mana shu o'n to'rtinchi misolga bir zo'r fikr endi shunaqa misol kelsa siz bemalol fikrlay olasiz mana bu uchga e'tibor bering ho'p mayli markerimiz qotyapti anaqamiz plansheptimiz shuning uchun yozolmayapman ho'p mana endi mana uch suratga e'tibor bering uch mahrajga e'tibor bering endi mahrajda birni ku ya'ni yaxshi ya'ni aytmoqchimanki uni bir bilan mahrajdagi bir bilan ikkini qo'shsangiz suratga teng ha demak nimadir bor demak man buni i mana shundoq qilib yozib olaman mahraj bilan suratni qo'shsam mahrajdagi ikkita bir bilan ikkini asoslari mahrajdagi bir bilan ikini qo'shsam uchga teng keyin ikki bilan mana bu uchni qo'shsam suratidagi beshga teng ha nimadir bor qoida qanday qoida deyapsiz desangiz mana mn uchni uch qayerdan kelyapti azizlar mahrajdagi bir bilan ikkini qo'shsak uchmi ikkidan birni ayrsak birmi demak suratdagi uch mana bundan kelyapti suratdagi uch ikkini kvadrati minus birning kvadrati suratdagi uch shunday mana yani ikki minus bir bir ikkiplus bir uch ana yani, qo'shilmasi uch ayirmasi bir taqsim mahrajda birning kvadrati minus e, ko'paytirlgan ikkining kvadrati ikkini kvarati minus bir katt deganda yani, ikki minus bir ikki plyus bir bitta ayirmasi bir bitta yig'indisi suratga teng bo'lib ketaveryapti mana plyus ayirmasi bir yig'indisi suratga teng qiladi qoladi mana ikkinchi kasga qarang uch kvadrati minus ikkini kvadrat qilsam uch minus ikki bir uch plyus ikki besh bo'lib suratga teng bo'ladi bekorga aytmadim mana uchning kvadrati minus ikkining kvadrati qilib yozsak uch minus ikki bir uch plus ikki besh mahrajda o'sha ikkining kvadrati ko'paytirilgan uchning kvadrati mana shunaqa qilib yozib ketaveramizmi endi ha endi markerncha qiynayapti ketaveramiz bismillah ho'p ah, mayli insof berib qolar yettini to'rtning kvadrati nimaga ko'p yozyapsiz deydiganlarga sal qoidani to'liq tekshirish uchun ikki uch qadam yozib olish kerak to'rtni kvadrati minus uchnin kvadrati deb yozaman to'rt minus uch bir to'rt plyus uch yetti taqsim uchning kvadrati ko'paytirilgan to'rtning kvadrati endi bo'ldi charchadim sizlar ham charchab ketdingiz mo'ljal endi oxirgisini yozamiz plyus Uh, un, dokuz, un Taksim, o'n to'qqiz o'nning kvadrati minus to'qqizning kvadrati taqsim to'qqizni kvadrati ko'paytirilgan o'nning kvadrati endi e'tibor bering bu yerda juda zo'r ish qilaman endi agar hozir qilayotgan ishimizni tushunmay qolsa o'tgan darslarimizni ko'ring azizlar mana ruchkani o'zgartirib rangini o'zgartirib tushuntiraman yaxshilab qarang mahraj bir karra ikkini kvadrati ha? har birsini alohida yozib mana ikkini kvadratini o'zini bo'lib bo'liboaman bo'man birning kvadrati ko'paytirilgan ikkining kvadratiga ya'ni faktoriala qilgan ishimni ba qilyapman minus an birni kvadratini bo'lib bo'liboan alohida alohida bo'luv qilib yozib olyapman birni kvadrati ko'paytirilgan ikkining kvadratiga ya'ni mahraj bir xilku baribir surat yana ikki ikkini kaatminus bka bo'lib qolaveradi plyus mana bu keyingi kasr ham shuy uchning kvadrati taqsim ikkining kvadrati ko'paytirilgan uchning kvadrati minus ikkining kvadrati taqsim ya'ni uch kart minus ikkinig ka alohida alohida mahraj qilib yozib olaman chunki mahraj bitta ko'paytma ikkining kvarati ko'paygan uchning kvadrati xuddi shunaqa qilib yozib olsangiz mana yana qisqarib ketishni boshladida azizlar endi yozib o'tirmay oxirisini to'g'risi qiynalib ketyapman yozishga shuning uchun ko'proq gapirib kamroq yozsam nima qilaman alohida alohida bo'lib buni oramanuni ikkini kvadrati bilan uni ikkini kvadrati ketadi demak bu yerda bir qoldi manda endi e'tibor bering yaxshilab etibor bering mana shu joyga e'tibor bering uni uch kvadrati bilan uni uch kvadrati qisqarganda bir taqsim ikini kvadrati qolyapti mana bu yerda esa minus bir taqsim ikkini kvadrati bor mana mana bu yerda plus bir taqsim ikkini kvadrati qolyapti chunki uch bilan suratdagi uch edi demak bu bilan ketyapti mana bu kasr bilan keyingisi yedi aniq siz yozib ko'ring demak nima qolyapti bizda boshi e. misol endi oxirisi qoladida mana mi? bir minus siz qilib ko'ring ya'ni bir taqsim to'qqizi kradat minus bir taqsim o'ning kvadrati bo'lib qoladia hozir manda o'sha şey bir taqsim to'qqizni kvadrat kelib turib bir taqsim o'nning kvadrati oxiri qoladi boshqa oldim oxiri qoladi bo'ldi bundan oldingi misollarda tushuntirdim xuddi shu tushunchani yana mayli yozyapman sizlar uchun aslida shunday aytsam bo'lardi o'zi tushunib olishingiz kerak mayli yozib tushuntirdim mana nimaga qisqarib ketadi mana bitta qadam mana bu yerda yozib ko'ring desngiz bemalol qisqarib ketyotganini ko'rib ha boshi bilan og'rir qola ekan ma ustoz to'g'ri aytibdilar buni hisoblab qo'ysak to'qson to'qqiz taqsim yuz javob birdanariymiz bir taqsim yuzni endi hozir shuni ham yozaman desam azilar marker yana qotadi yana bir besh sekund yo'qotaman qo'rqib ketyapman marker qotib qolsa nimaga edi vaqtimni yarmi bir soat yigirma minut bo'lsa asli misol sakson minut bo'lsa qirq minutda bo'ladigan narsa yoki bolani yarim soat bo'lgansa ko'proq tushuntirish bilan ko'proq yarmi esa mana bunlar o'tib ketyapti yarim behuda o'tib ketyapti ozimni hamda shu videoni yozganimgacha bir yarim ikki soat vaqtim ketadi bitta video chunki o'zi vaqtimni olib qo'yyapti shuning uchun gapirib tushuntirib yozadigan joyini yozaman sizlarga iloji boricha o'n beshinchi misol yuz faktorial mana yuz faktorial ko'paytirilgan kasrni har bitta qavs ichini hisoblab chiqaman har bittaa Solaşsam, bir taqsim e'tibor berng uch karra to'rt mana uch karra to'rt bir taqsim uch karra to'rt ko'paytirib har bitta kasrni qavs ichini hisoblab chiqaman birinchi ish ikkinchi ish qilib qavs ichi mahraj bersam surat 1 bo'laverar ekan bo'laverarkan surat 1 bo'lib qolaveradi 1 taqsim uch kar to'rt bo' besh karra olti mana marker yana qopti besh karra ashna ko'paytirasholti karra yetti va hokazo kelaverdi oxirini yozayn mahraj bersam surat bir bo'ladi oxiri to'qson to'qqiz karri yuz bo'ladi endi tushundingiz mana maqsadim nimaligini nimaga surat bilan maraj yeb ketyapti nimaga yuz faktorial degan yani birdan yuzgacha ko'paytma birdan yuzgacha ko'paytmani ichida uch to'rt besh olti bor mana olti yetti sakkiz to'qqiz va hokazo to'qson to'qqiz yuztasi ketyapti yuz faktorialdaan birdan yuzgacha ko'paytma bo'lsa undan uchdan uch to'rt besh olti yetti to'qson to'qqiz yuzga kelsa surati yuz faktarial ichida nima qoladi bir karra ikki bir karra ikki qoladi mana yuz faktorial ichidagi bir karra ikki qoladi qolgan uch to'rt besh olti yetti to'qson to'qqiz yuzgacha surati suratdagi ko'paytma mana maxrajdagi bilan qisqarib ketadi o'n beshni be demoqchimisiz ustoz desanlar ha sizlar mana dedim bejavob bilaman tushunish uchun sizlarga ham oson bo'lmaydi nimaga mana uh, bu vaqt ko'p ketishi bu videoni ko'rib uxlab qolmasangiz bo'ldi tushuntirishga yarim yarim vaqtim sha planshetimga ketib qolyapti mayli planshet manga ham e'tibor ber boshqalarga e'tibor berrmay deyotgan bo'lishi mumkin mayli asli shunisiga ham sabr qilamiz kimlardir bor shuni ham misol qurbi yetmayotganlar bor alhamdulillah bizni qurbimiz shunga bo'lsa ham yetib turibdiku keyinchalik biz ham to'g'ilarmiz bu kamchiliklarni o'n oltinchi misol qirq bir taqsim sakkiz ifoda qaysi oraliqda bu oddiy misol ekan demak qirq bir taqsim sakkizi man sakkizga bo'linadigan qilib ya'ni qirq plus bir taqsim sakkiz deb yozib olaman qirq plyus bir taqsim sakkiz desam bu qadma hat bo'liboaman qirqni sakkizga bo'lsam besh 5 plus bir taqsim sakkiz bo'ldi plus o'ttiz yetti taqsim to'qqizni o'ttiz olti plus bir taqsim to'qqiz qilib hadma had bo'liboramanyana ya'ni to'rt plus bir taqsim to'qqiz 1 taqsim Ha, endi minus man oltmish bir 10 ni 60 plyus bir taqsim o'n qilsam minus olti minus bir taqsim o'n bo'ladi minusda ta'sir qilib yo endi mana beshga to'rtni qo'shsak 9, 9 dan 6 ketsa bizda bo'lyapti uchlik son bo'ladi 3 plyus endi qarang 1 taqsim ga 1 taqsim ni qo'shsak o'zi shundoq ham mana minus bir taqsim o'ndan katta o'zi shundoq ham 1 taqsim to'qqizni o'zi 1 taqsim dan katta demak katta son plus, kichik son minus mana u ayirma 0 dan katta bo'ladi bir taqsim sakkizga bir taqsim to'qqizni qo'shsam nol butunlik son bo'ladi u ham undan yana nol butunlik sonnin ayiryaman bir taqsim o'ndan ayirsam yana nol butunlik son ya'ni musbat son chunki bir taqsim sakkizga bir taqsim to'qqizni qo'shsak bu minus bir taqsim undan katta chiqadi chunki bir taqsim to'qqizni o'zi ham yoki bir taqsim sakkizni o'zi ham bir taqsim o'ndan katta plyus soni kattami demak bu musbat chiqadi ya'ni nol butun bir bo'lsin nol butun nechidir bo'lsin lekin birdan katta chiqmaydi va uchga nol butunlik sonni qo'shsam masalan nol butun birni qo'shing uch butun bir au qaysi oraliqda <laughs> bo'ladi uch butun bir <laughs> bo'lsa uchu to'rt <laughs> orasida bo'ladida o'n oltiga ham be demoqchimisiz ustoz desalar dedim mana be sog' bo'linglar salomat bo'linglar azizlar bizni youtube kanalimizni kimdir bilmayotgan qidirayotgan bo'lsa youtube kanalimiz judayam oddiy youtubea kiramiz пок bosamiz xohlagan telefondan iphone o'n besh promi yigirma to'rt ultrami farqi yo'q shunday kirasiz youtubega kirasiz bomba misol o bilan u bilan emas bomba misol bomba misol desangiz birinchida chiqib ketadi shuna abituriyent bir to'qqiz ustoz abdulloh abdulohboyev kirib videolarga o'tib ids yechimlarni ko'ring shunaqa yechimlar o'tib ot, ketdi ishlab o'tib ketdik yondiradigan yani misollarni o'n yettinchi misol eki sonlar deyapti nta son ekan demak uchdan katta ekan ik am oltidan kichina ekan igrig m oltidan katta to'qqizdan kichin ekan ha k taqsim ygrikni eng kichik qiymati toparkanmiz keyin x bilan riklarni qo'shib qo'yarkanmiz eng kichik qiymatga erishadigan x ik yig'indisini toping deyapti marker qotyapti yana ha mayli mana marker qotganda yana bittasi qoldi a bir, bir marta ikki marta yozdim yozdim yozmadi yani mana oxir bo'yab tashladim. mundoq qilib bo'yab tashladim. chunki 2-3 marta chizib yubordimda yozmagan yani uchun mana xo'p. demak iktasm en yigrik eng kichkina bo'lsa x, x k son ekan x ygrikka bo'lsa ham eng kichkina bo'lish kerak azizlar oddiy o'ylaymiz o'ylaymizn oddiy y. eng kichkina chiqish uchun bironta kasr eng kichkina chiqish uchun surat kichkina mahraji katta bo'lish kerak surat kichkina bo'lib ksim kichkina bo'lib nechchi bo'la oladi bironta kasr kichkina chiqishi uchun kasrning qiymati surat kichkina mahraji katta bo'lish kerak demak iksm eng kichkina bo'lib natura son 3 dan katta bo'lsa demak 4 bo'la oladi xolos iloji yo'q igrigim eng katta bo'lishi kerak mahraj katta bo'lsa o'shanda kasrim kichkina bo'ladi qiymati demak igrigim eng katta bo'lib maraj katta bo'lsa bo'ladi bo'lsanechchi bo'la oladi baribir ham iloji yo'q to'qqizdan kichkinaligi uchun eng katta bo'lib sakkiz bo'la oladi bo'ldi to'rt bilan sakkiz ekan kasrim to'rt taqsim sakkiz yana bir taqsim ikkini olib qo'ymang x va igrilar yig'indisini toping deyapti ikim to'rt yigrigim sakkiz yana qisqartirib bir taqsim ikkiol uch olmang hozir to'rtga sakkizni qo'shsak o'n ikki o'n yettiga ham bedemoqchimisiz deydiganlarga dedim be o'n sakkizinchi misol buni ko'pchilik biladi ishlashni biladia yani cheksiz bir, nasıl, bir, bir narsa biror narsa cheksiz takrorlanib ketaversa uni ishlashni ko'pchilik biladi hop birinchi usul mana yani, cheksiz narsa takrorlanyapti biz takrorlanayotgan joyni topib olishimiz kerak birinchi qoida birinchi usulni aytyapman takrorlanayotgan narsa nima e'tibor bering mana manks plyus o'n ikki taqsim degan narsa takrorlanyapti x iks o'n ikki taqsim o'n ikki bilan taqsimi ham bor x plyus o'n ikki taqsim mahrajga ham qarang endi yana x plyus o'n ikki taqsim mana yani bir xil narsa takrorlanyaptimarajham yana iks plyus o'n ikki taqsim ketaveryapti x ik o'n ikki taqsim yana x plyus o'n ikki taqsim demak bir xil narsa x plyus o'n ikki taqsim degan narsa takrorlanaveryapti yani bir xil narsa takrorlanayapti okay. ho'p bizda nima edi ks plyus o'n ikki taqsim ana shuncha ifoda nechiga teng degan mana oltiga teng degan ks plyus o'n ikki taqsim taqsim deymiz ks plus o'n ikki taqsim k plus o'n ikki taqsim ks plyus o'n ikki taqsim mana shuncha ifoda mana o'zi ko'rsatib qo'yibdi hammasi cheksiz ketyapti mana shu narsa oltiga teng bo'ldi tushundik x plyus o'n ikki taqsim k plyus o'n ikki taqsim cheksiza narsam bor shu narsa oltiga tengsh endi sizlarga eng yaxshi yaxshi usul shularni eng tepasida turgan birinchisini bekitamiz birinchisini shunday bekitib qo'yamiz en bekitib qo'yamiz ko'rmadim deb o'ylang bizda nimaqoladi yana yana endi mahrajga e'tibor berig yana k plus o'n ikki taqsim yana iks plyus o'n ikki taqsim yana iks plus o'n ikki taqsim yana ketaveryapti biz aytdikku kbo'yicha yana cheksiz narsa demak ik plyus o'n ikki taqsim ik plus o' ki taqsim iks plyus o'n ikki taqim degan narsamiz bizda de nechiga teng edi dastlab oltiga teng edi demak yani cheksizta de bo'lgandan keyin undan bittasini bekitib qo'ysak mana yani bittasini bekitib qo'ydik yo'q yo'q deb o'ylang demak mana mahrajdagi ik plyus o'n ikki taqsim iks plyus o' ikki taqs iks plyus o'n ikki taqsim mana shuncha ifoda ham mahrajdagi ifoda ham nechiga teng demak oltiga ha demak bir xilini topib olib shunday bekitsak nechiga teng bo'lsa qolgani ham o'shanga tengda chunki cheksizta narsam bor demak mahrajdagi mana k plyus mana ik plyus o'n ikki taqsim ik plyus o'n ikki taqsim yan xuddi shuncha narsa cheksizta narsadan bitta olib qo'ysak hech nima o'zgarmaydi bitta kamayib qolmaydi bu nazariya demak maqrajdagi ixs plus o'n ikki taqsim iks plyus o'n ikki taqsim ifodam aynan tepani yo'q deb mana qo'lingiz bilan bekiting sizga eng yaxshisi qo'lingiz bilan bekiting ik plyus o'n ikki taqsim yana u oltida demak mahrajim olti ekan endi tepani qaytib yozib olaman tepada manda nima bor edi k plyus suratda tepa suratda x plyus o'n ikki taqsimni berkitdim mana ks plus o'n ikki bilan markerimiz qotyapti x plyus o'n un... hamashalloh eksplyus o'n iki bilan nimani bekitdim man taqimni bekitdim qo'limbila ksplus o' ikki bilan taqsim bekitsam yana mahraj xuddi ek plyus o'n ikki taqsim bo'lib ketaverdi yana uni o'rniga nechi qo'ydim mana mahraji o'rniga olti qo'ydim mana dumalog'i o'rniga yana olti qo'ydim olti qo'ysam mayda kasr chizig'i bor tepada ek plyus o'n iki taqsim bor siz boyamang bekiting qo'lingiz bilan han bekiting yana mahraj olti bo'laveryapti mahraj yana cheksiz narsa olti qo'ydim o'rniga bo'ldi shu oltiga teng bo'ldi x teng to'rt bejavob mana shunaqa cheksizliklari ishlash uchun bittasini shuna qo'l bilan boshdgni bir xil narsani mino beksak yana iks plyu o'n ikki taqsim ks plus on ikki taqsim u narsa bizda tepada nima edi birinchi olti yana o'rniga olti qo'ying ozi bunda qo'lni olsangiz x plyus o'nikki taqsim olti bo'ladi qo'lingizni unda olsangiz albatta bu doskada bo'lganda juda judayam o'n sakkizga ham bebul o'n sakkizga ham bebul k plyus o'n ikkii oltiyk 2 bo'ladi k plus ikki teng olti ix teng to'rt to'g'rimi demak agar doskada bo'lganimda hozir buni tushuntirishni yondirib yondiriyborilar vahima bekitib ko'rsatib ishontirib hozir endi o'zingiz bekitib ko'ring xk plus bilan taqsim Mana bu yoqa tashlagan nai qo'lingiz bilan bekiting tagini o'rniga pastdagi cheksida narsani yana o'niga 6 yozing chunki tepada hammasi 6 edi-da. 6 yozsangiz end bundoq qo'lni ko'tarsangiz x plus taqsim olti bo'lib qolgan bo'ladi mayli 19. bunda to'g'ri man o'ylayotgan narsalarimni planshetda taxminan nechi foiz tushuntiraman man o'zim o'ylayotgan narsani planshetda oltmish foizg yetkaza olishim mumkin borana maksimal yetmish foiz doskada esangizlar man o'ylayotgan narsani to'qson foiz sizlarga yetkaza olaman chunki doskada rеально o'zimni ko'rasiz harakatlarimni ko'rasiz demak ishonasiz işte tez ham bo'ladi xudo xohlasa boshlaymiz doskada yani, ham end uning uchun qancha vaqt ketadi bilmadim doskada yondiramiz inshaalloh hozir mana qo'ldan kelgancha tekin milliy sertifikat tekin o'qib olinggizlar bu hayotda o'qigan kuchli inson xudo hech qachon behurmat qilib qo'ymagan kuchli inson aziz bo'ladi lekin kuchliman deb o'zini maqtagan inson u hayotda qiynalib yashaydi chunki kuchsizligini bilib qoladida u kuchliman deb turib maqtansangiz bu hayotda kibrga berilsangiz xudo sizni kuchsiz qilib qo'yadi ya'ni yoningizdag sheriklarsizdan o'tib ketayotganga o'xshaydi buni ko'rib siqilasiz lekin harakat qila olmaysiz chuki shaton sizni kibrlantirib qo'ygan bo'ladi shuning uchun kibrlanmang kuchlimisiz bilib turisz kuchliligingizni lekin ayting e xudoga shukur <laughs> mana bulardan kuchli qilib qo'ygan deng bo'ldi kibrlanmang kimdir sizni maqtasa ustoz siz unaqa sizni og'laysiz boshqa siz siz eng zo'risiz desa ichingizda ey xudo bularni gapidan meni kibrlantirib qo'yma bularni aytayotgan maqtayotganidan ko'ra mani kuchli qil deng keyin o'zi xudo aytadi ha mani bandam kibrlanmadi ularni aytayotgan o'ylayotganidan ko'ra kuchliroq qilib qo'ying buni deydi miyangizga xudo bir kunda solib qo'yishi mumkin hamma narsani mandasi bandasi olmaydi uni chaqib tashlasa ham miyangizni ho'p o'n to'qqizinchi misol shunday mahraj beramiz keling maza qilib ishlaylik endi qotarkanda mayli bismillah mahraj beraman har bitta qavsga n plyus bir yana dastlabki misollari o'zi oldingilarni faqat bu harflik ekan nplyus bir taqsim endi ko'paytirlgan man yana mahraj beramiz ikkinchi qavsga en plyus ikki bo'ladida keyin qotmang iltimos bitta qoldi tugatib olaylik sog' salomat n plus ikki taqsim n plyus bir bo'ladi endi oxirigacha yozib o'tirmayman qisqarib ketaveradi bir chekkadan azizlar bu ham bir chekkadan qisqarib ketaveradi oxiri mana m plyus bir taqsim chunki o'tgand agar shu misolni tushunmagan bo'lsangiz demak ayb o'zingizda o'tgan darslarimizni ko'rmagan bo'lasiz shuning uchun darsimizni boshidan yaxshilab ko'ring bo'ldi nima qilapmiz mana qarang qoidani aytdim mana qisqarib ketyapti mplyus bir maydagi m plus ikk ilan siz yana bitta qadam davom eting da man u mahrajdagi m plus ikkiga yeydi mana mana bu uchinchi qavsimni en plyus mahraji qisqarib ketadi ha demak hammasi qisqarib ketyapti kim qolyapti mahraj mahrajda n qolyapti n demak bitta mahraj qolsa oxirida surat qoladi dedim mana bu mahrajchi bu mahraj tepasidagi bilan yeydi bitta orqaga qaytib n minus bir qo'yingi suratga bitta tepasidagi bilan ye qisqarib ketadi demak nima qoldi bizda suratda m plyus bir qoldi omatib iltimos um, mahrajda n qoldi xudoga shukur teng yuz endi mana bu og'zaki ishlarimiz nima ketdik biza nimani so'rayotganedi m n ning eng kichik qiymatini demak azizlar bizga m plus ennig eng kichik qiymati bo'lishi kerak demak m bilan bilani yig'indisi kichinaroq bo'lishi kerak demak m bilan enga kichinroq son qo'yishim kerak endi agar e'tibor bering um, hop e n ekan. agar n ga 2 qo'yib qo'ysam mana n ga qiymat qo'ygana nega bir qo'ysam ga 1 qo'ysam bir ko'payib o'ib ketadida em plyus bir teng yuz m teng to'qson to'qqiz bo'ladi n 99, n 1 qo'shsak 100 mana 100 degan javob turibdi de eng kichkina bo'ldi shu qolgan javoblar 100 dan katta n ga 2 qo'yingchi mana n ga 2 qo'ysam 2 u yoqqa ko'payga 200 bo'ladi 199 bo'ladi 200 ga 199 yuz to'qson to'qqiz u kattayib ketadi yo' yo'q yo, uzr iki yuz bo'ladikki yuzdan irasa bir yuz t'qson o'qqiz bi yuz to'son to'qqizga keyin nega nechi qo'ydik ikki ikki yuzi bir bo'lib qoladiku enga ikki qo'ysak ikki yuzi bir bo'lib ketyapti demak ha demak kichik maraj kichkinaroq son qo'ygan nega tanlash usuli bilan enga bir qo'ydim ikki qo'ydim natural sonda en bilan ha demak mahrajdan bersak son proporsiya bo'lib oson chiqadi demak ikkini qo'ysak katta chiqib ketar ekan m nga ikki qo'ysak kasrim katta chiqib ketar ekan a'ni ikki yuz bir yuz to'qson to'qqiz bo'lib ketar ekanmi keyin bir yuz to'qon to'qqizga en ikkisini qo'shsak ikki yuz bir a bizda javob sizga javob xato edi eng kichkinasi a demak enga bir qo'yganimizda eng kichkinasi rkan o'n to'qqizga a va azizlar o sna aldanman youtubega kirib bomba misol deb yozing kommentariyaga yozing o'zim bilan bog'laning ustoz abdulohboy bizni telegram kanalimiz ham bor unga ham yozsangiz bo'ladi faqat uni kichkina bilan idc tag chiziq yechimda yozsangiz chiqib keladi husniddin degan ustoz hamkor ustozimiz u kishi e, telegramda qog'oz yechim qilayotganlar o'zlarini fikrlarini man youtubeda o'zimni fikrimni youtubeda video yechim qilyapman bizniki videolarimiz deyarli bir birimizga o'xshamaydi video emas qog'oz yechim o'xshamaydi bemalol ikki xil usulni o'rganib ketishingiz mumkin megabayti yo'qlar telegramdan foydalanib ishlab ketinglar u kishi ham rasmini tashlayaptilar misolda ham yechimini manda esa rasmlar video yechim bittaku o'zi ko'rib o'rganib olaverasiz bizna ikkita bizniki ham foydali ii foydasiz bo'lmaydi ha ham videoga ko'ring ham video yechim ko'ring ham u kishini qog'oz yechimini ko'ring albatta inshaalloh siz bemalol um, nima deydi darajangiz oshib oladi и e, bitta narsani ikki marta ko'rish ancha sonni kuchaytiradiku e, bizni doskamiz hali ham qotishda davom etmoqda yigirma e, e, zo'r misol ko'pchilik adashib ketib qoladigan misol mana oddiy tushuntiraman qiymati ikki taqsim uch asrga teng deyapti qiymati 2/3 uch kasrga teng bo'lishi kerak ekan Qiymat. lekin surati 120 dan kichik nechta kasr mavjud deyapti mayli oxirigacha yozib tushuntiraman qiymati 2/3 kasrga teng bo'lish uchun 2/3 uch karra bir qilasiz keyingisi o'zi mana Kingisi 2/3 uch karra ikki ya'ni 2 surat mahrajini ga ko'paytirib ketaveraman mana 4/6 qiymati tengku 2/3 ga baribir nuqta bergul keyingisi surat 3 ga ko'paytiraman mana buni mana buni boshidagisini ko'paytiribmn uchga olti taqsim to'qqiz yana boshidagisini to'rtga ko'paytiraman to'rtgasakkiz taqsim o'n ikki hammasini qiymati ikki taqsim uchga teng ha bu oddiy misol ekanku demak suratga qarang ikki to'rt olti sakkiz ketyapti demak oxiri qaygacha bo'lishi kerak ekan oxiri borishi kerak manda surati qanchadan kichkina deyapti markerim qoibdi planshetim qolibdi surati bir yuz yigirmadan kichik bo'lsin deyapti demak oxiri borib qayta to'xtaymiz bir yuz yigirmadan kichik bo'lsa surat bir juft ketyapti surat demak bir yuz o'n sakkiz taqsim bir yuz o'n sakkiz bo'lishi uchun ikkini nechiga ko'paytirish kerak ho' p ellik to'qqizga demak mahrajdagi uch ham ellik to'qqizga ko'paytirsak bir yuz yetmish yetti bo'ladimi ellik manabir yuz yetmish yetti uzr yetmish yetti ko'rdingiz yetmish to'qqiz yozyapman bu ham xudodan albatta xudoni kamisiaganligmizdan alhamdulillah allohga shukur bo'ldi tugatdik bo'ldi bunday borsak bo'ldi bir yuz yigirmadan kichik deyapti surat mana nechta kasr bor deyapti birinchi usul mana ikkidan mana nechta kasr bor bu juda oddiy ikkidan bir yuz o'n sakkizgacha nechta son bo'lsa bo'ldi mana ikkidan bir yana maaikki to'rt mana suratni e'tibor bering ikki to'rt olti ketyapti farqi bir xil ketyapti demak ikki to'rt olti sakkiz ikkidan bir yuz o'n sakkizgacha nechta son bor farqi bir xil bir yuz o'n sakkizg ikkiga bo'lsangiz ham bemalol kelib chiqadi yoki nargi usul oxiridan boshini ariymiz mana bir yuz o'n sakkizdan ikkini ariymiz farqiga bo'lamiz ikkiga bo'lamiz birni qo'shamiz yana sizda ham ellik to'qqizda chiqqan albatta endi shunday misollar kelib qolsa oson usul mana tushunib oldingiz o'sha bitta kasrni birga surat mahrajini ikkiga uchga to'rtga ko'paytirib ketaversak chiqarekan ikkinchi shunaqa misol kelib qolsa oson usul endi sizga shunda ikkita taqsim uchmi ha ikki taqsim ucha asrmi surati bir yuz yigirmadan kichkina bo'lishi kerak ha ikki taqsim uch n ikki yani taqsim uch enga ko'paytirsaiz kichkina bir yuz yigirma deb ishlab qo'ysangiz ham Yani yana kattalarda kichkina bir yuz yigirmadan agar bir yuz yigirmadan kichkina katta bo'lmagan deganda tengiham bo'lardi unda en kichkina ellik и oltmishdan eng kichkina oltmishdan uzr oltmishdan kichkina ikigatengsiz ishlab qo'ysa endi dan kichkina bo'lsa o'z o'zidan 59 bo'ladi endi oxiri borib 59 gacha, birdan boshlab ellik to'qqizgacha boradi shunaqa qilib qo'ysak ham bo'ladmi ha bu oson usul endi mana buni bilib olgandan keyin pastdagi yechimni bilib olgandan keyin endi siz bemalol mahraji desa mahrajini suratdesagz bemalol shunaqa qilib qo'ysangiz bo'ladi nechta kassr bor ekan demak 59 ta kassr bor ekan 20 ga bejavob bo'ldimi uh oh, azizlar alhamdulillah be b 59 to'qqizta azar azizr abdulloh bilan obo'ldi sog' bo'ling salomat bo'ling ey yiqilishdan qo'rqmagan odam cho'qqiga tez chiqadi xatodan qo'rqmang xato qilishdan bu xatolaringizni to'g'ilang keyingi safar qilmang xato mana bugun qilish qiladigan xatongizdan qo'rqmang borasiz testdan yigirma beshta ishlaysiz mayli siqilmang keyingi safar yigirma oltita ishlayman deb o'qing bo'ldi demak bir kuniga bir donadan yangi misol o'rganyapsizmi bir yilda uch yuz oltmishta yangi misol va o'zi bu dunyoda misollarni yangiligi bo'yicha sanasak tipi bo'yicha o'n mingtaga yetmaydi o'n ming xil misol yo'q juda borsa o'n mingtaga boradi o'sha o'n mingta misoldan hozir abituriyentlar nechtasini biladi ikki mingtasini bilgan abituriyent bemalol d o'ttizdano'ttiz o'rib chiqyapti milliy sertifikat olish uchun ikki yarim mingtasini bilish kerak qolgan yetti yarim mingtasi ham xuddi shunaqa o'n ming xil misol bor o'n ming xil o'xshashini bitta sanaydida bitta o'n ming xil misol bor misol o'shandan uch ming xilni bilib olgan odam bemalol olimpiadalarda o'rin olishi mumkin boshqa buning uchun bilasiz mir mirda ishlash kerak xudodan yordam so'rash kerak bo'ldi to'xtamaslik kerak biz bilan id yechim qilish kerak o'zi xudo xohlasa ancha понята oshirib qo'yamiz va albatta xudoga ishoning to'xtamang cho'qqiga xato bilan chiqiladi xayol bilan emas ustoz abdulloh boyev mashhur gapi xato qilsangiz xatoyingizni tuzatsangiz cho'qqiga maza qilib chiqasiz hayol bilan chiqqanni foydasi yo'q <laughs> man birn oldim hammadan kuchli u hayol <laughs> <laughs> bu birn olsangiz ham alhamdulillah deng bo'ldi man kuchli ekanman kibrga berilman kibr bu insonni cho'ktiradigan narsa hozir insonlar ko'p kibrga berilib ketdi man o'zimni ham misolda ko'p ustozni taniyman kibrga berilib ketgan odamlarni mensinmay qo'ygan lekin ularni hozirgi holati bunday o'ylasam ichimda kulib qo'yaman chunki ular hozir o'zini kuchliman deb sanasada qanchalik kuchsizligini mana ko'pchilik biladida ko'pchilik biladida shuning uchun man man o'zim misol hech kimga kuchliman deb maqtamayman misol kibrlanish bo'lib qolmasin deb xudodan qo'rqqanim uchun demayman albatta deb qo'ysam mandan kuchli inson chiqib qolishidan qo'rqamanmi bilmadim bu <laughs> yaxshi ma'noda albatta azizlar sizlar bilan yana bir marta sog' bo'ling salomat bo'ling